Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuv. Qonun ustuvorligi ta'minlangan jamiyatimizda inson manfaatlari yo'lida qabul qilinayotgan farmon va qarorlar va boshqa huquqiy hujjatlar joylarda amalga oshirilayotgan islohotlarda dastur-il amal bo'lmoqda. Natijada respublikamizning chekka hududlarida qator ijtimoiy obyektlar qurilib, hududlarimizning obod bo'lishiga xizmat qilyapti. Xususan Sirdaryo viloyatida ham bu borada ko'pgina ishlar amalga oshirilyapti. Bugungi ko'rsatuvimizda ushbu hududda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishamiz. Aholi murojaatlariga yechim topish maqsadida respublika ishchi guruhi Sirdaryo viloyatida o'rganishlarini olib bordi. Bunda asosan yo'l, suv, elektr energiyasi hamda ijtimoiy soha obyektlarining holatini yaxshilash kabi muhim masalalarga alohida e'tibor qaratildi. Xovos tumanidagi Oqchangal hamda O'zbekiston to'kinchiligi mahallasida aholining murojaatlariga asosan 31 kilometr ichki yo'llarni ta'mirlash reja qilib olingan. Bugungi kunga qadar 26 kilometr ichki yo'llarga tosh shag'al yotqizildi. Bu ishlar hudud aholisining og'irini anchagina yengil qildi. Men mana shu mahallada qarib 40 yildan beri istiqomat qila turgan bo'lsam, hozir yoshim 75 da. Bunaqangi o'zgarish, bunaqangi ko'tarinki ruh bizlarda ko'rilmaganda, mana o'zimiz guvoh bo'lib turibmiz. To'g'risini aytganda, shu vaqtgacha bizning qishlog'imiz Xovos tumanining eng cheka hududidan hisoblanardi, e'tibordan chetda qolardi. Loy, chang, turpoqli yo'llardan bolalarimiz, farzandlarimiz maktabga masalan 3 km, 4 km yerlarga ham piyoda borishardi. Mana endi hozir hamma ko'chalarga hozir shag'al to'kilib, obodonlash ishlari olib borilyapti. Bundan biz juda ham minnatdormiz. Undan tashqari bitta bu yo'l bilan kifoyalanib qolinmayapti-da, mana shu 50-60 yillik muddati o'tgan simyog'ochlarni ham almashtirish jarayoni ketib boryapti. Bundan ham biz yana bir qursamiz. Ichimlik suv bilan ta'minlash arafasi. Shu kunning o'zida mahalladagi 1.2 kilometr ichki yo'lga tosh shag'al yotqizildi. Jarayonga barcha texnika, kuch hamda vositalar jalb etildi. Eng muhimi, aholi ham bu xayrli ishda chetda turmadi. Ishlar jarayonida xalqimizning roziligini, shukrona kayfiyatini ko'rishingiz mumkin. Bu xalqimizning necha yillik orzulari bo'lgan, turpoq yo'llarda yurishgan shu vaqtgacha. Oqchangal to'kinchilik mahallasida 2000 ga yaqin xonadon 6000 ga yaqin aholi bor. Bu yil investitsiya dasturida mana shu to'kinchilik mahallasida yangi 120 o'rinli maktabgacha ta'lim muassasasi qurib bitkazildi. Aholimizdan yo'l bo'yicha bizga juda ko'plar murojaatlar bo'lgan, inson qadri uchun qilinayotgan ishlarda aholimizni tushgan murojaatlari yuzasidan mana amaliy ishlar amalga oshirilmoqda. Respublika ishchi guruhining Sirdaryo viloyatidagi o'rganishlari asosida Sardoba tumanida ham ichki yo'llar shag'allashtirilmoqda. Birlashgan va Fayzli Obod mahallalari hududidagi 2,5 kilometrga yaqin ichki yo'llarga tosh shag'al aralashmasi to'kilib, maxsus texnikalar yordamida tekislandi. Mahallamizda 4,5 mingdan oshiq aholimiz yashaydi. Shundan 766 xonadon bor, 16 ko'chamiz bor. Mana shu gumbaz qishlog'imiz shu paytgacha shu nazardan chetda qolib ketgandi, mana ishchi guruhi o'rganib, mana shu ko'chamizda hozir yaqin mana 2 kilometrga yaqin ko'chamiz shag'allashtirilyapti. Eng chekka hududlardagi qishloqlarga e'tibor qaratilganidan biz xursandmiz. Chunki bizning mamlakatimizda inson qadri ulug'lanayotganligi sababli mana shu aholiga qulay sharoit yaratilyapti. Haqiqatan ham bugun davlat va xalq o'rtasidagi hamkorlik farovonligimiz asosi bo'lmoqda. Aholi murojaatlariga yechim topilishi esa fuqarolarning davlatga bo'lgan ishonchini yanada oshirmoqda. Respublika ishchi guruhining o'rganishlari mobaynida elektr ta'minotida ham qator muammolar borligi ko'zga tashlandi. Aholining murojaatlariga asosan hududlarga 2 dona transformator, 61 dona temir beton ustunlar o'rnatildi hamda yangi elektr tarmog'i tortildi. Shuningdek, Xovos tumanida ham aholi murojaatlaridan kelib chiqqan holda yangi beton ustunlar o'rnatildi. Ayni kunda hududning Oqchangal mahallasida bu ishlar qizg'in davom etmoqda. Xovos tumani Oqchangal mahallasida joylashgan aholi murojaatlariga o'rganish ishlari olib borildi. Ushbu o'rganish ishlarida ishchi guruh tomonidan o'rganilganda bir qator kamchiliklar aniqlandi. Aniqlanganda kamchiligimiz 10 km havo tarmog'i kamchiligi aniq bo'ldi. O'shandan hozirgi kungacha 6 km bartaraf qildik. 4 km ish jarayoni amalga oshirilyapti. Yaqin kunlar ichida 4 km ish vazifamiz yakuniga yetamiz. Shu qatorda to'liq ta'mir rejamizga tushgan transformatorlarimiz mavjud. Jami 41 ta bo'lib turib, shu kungacha 50%
to'liq ta'mir transformatorlarimizni amalga oshirdik. Hozirda rekonstruksiya modernizatsiya yana qo'shimcha chora tadbirlar ishlab chiqarilyapti. Yana qo'shilib havo tarmoq va transformator yangilashlar ishlar amalga oshiriladi. Respublika ishchi guruhi tomonidan sektor rahbarlari hamkorligida og'ir hududlardagi aholi murojaatlariga asosan ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash borasida ham qator ijobiy ishlar amalga oshirildi. Jumladan Xovos tumanining olis Oqchangal mahallasi aholisining toza ichimlik suvi bilan ta'minlash maqsadida bitta tik quduq qazilib, ikkitasida ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Xovos tumani Oqchangal mahalla fuqarolar yig'inida aholi murojaatlaridan kelib chiqqan holatda 2 dona suv mavjud suv quduqlari rekonstruksiya ishlari olib borilib, yuvish ishlari amalga oshirilmoqda. Yer osti artezian quduğunu burg'ulash uchun gidrogeologiya xulosasiga asosan hozirda bizda burg'ulash apparati ishni boshlagan, hozirda burg'ulash ishlari amalga oshirilmoqda. Qurilish ishlari ikkisi menda tashkil etilgan bo'lib, juda qisqa muddatlarda Oqchangal mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi barcha aholi xonadonlari, barcha aholi ichimlik suvi bilan to'liq ta'minlanadi. Mirzaobod tumani Nurafshon mahallasining aholisi 35 yildan buyon suv ta'minotidagi muammolardan qiynalib kelar edi. Respublika ishchi guruhining o'rganishlari natijasida hududga 1 dona tik quduq qazilib, 6 kilometr ichimlik suvi tarmog'i tortildi. Shuningdek, 1 dona tik quduqda tozalash ishlari amalga oshirildi. Buning uchun 1 milliard 594 million so'm mablag' ajratilgan. Natijada mahalladagi 142 xo'jalik toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. İçimlik suyunu taşıp içerdik. Şu, bana şu günler geçe kıynalıp, ballarımız, nevere, kelinlerimiz hemmesi su taşımanın evre bulardı. Hazır kışlaktaki hemmenin çehrası zor. Guliston shahar aholisi yil sayin ortmoqda. Shuni inobatga olgan holda yangi suv inshootlari bunyod etilmoqda. Hududning yangi hayot mahallasida qiymati 5 milliard 605 million so'm bo'lgan 2 dona yangi tik quduq, suv havzasi hamda suv stansiyasi barpo etilmoqda. Ayni kunda 400 metr chuqurlikdan toza ichimlik suvi olinmoqda. Respublika ishchi guruhi tomonidan Sirdaryo viloyatimizda tuman va shaharlarda aholining ichimlik suviga bo'lgan ehtiyoji o'rganib chiqilganda asosan mana Guliston shahrining yangi hayot mahallasida ichimlik suvga bo'lgan ehtiyojini chuqurroq o'rganib tahlil qilinganda mana shu ko'p qavatli uylarni qurilganligi va kelajakda zamonaviy yana ko'p qavatli uylar qurilishi rejalanganligini hisobga olgan holda bugungi kunda mana ko'rib turgan obyektlaringizda 2 dona tik quduq bo'renishlari olib borilmoqda, yakuniga yetdi va 1000 kublik rezervuar qurish ishlari amalga oshirilmoqda. Qolaversa bundan tashqari mana shu ichimlik suvini sifatini yaxshilab berish maqsadida o'zining alohida nasos stansiyalari quriladi va mana shu hozir qurilgan yangi ko'p qavatli uylar va qurilishi rejalashtirilgan uylardagi yashovchi aholilarga kelajakda ichimlik suvlarini sifatli qilib yetkazib berish rejalashtirilgan. Sirdaryo tumanining Tinchlik mahallasida ham qiymati 2 milliard so'mdan ziyod bo'lgan suv inshooti qurilishi nihoyasiga yetkazilmoqda. Aholiga 4 kilometrdan ziyod ichimlik suvi tarmog'i tortildi. Natijada esa 3600 nafardan ziyod aholining ichimlik suviga bo'lgan ehtiyoji yanada yaxshilanadi. Murojaatimizga asosan mahallamizga hozir bitta suv minorasi qurib bitirildi. 5 kilometrga yaqin ko'chalarimizga yangi suv quvurlari o'tkazildi. Bu chorakdan boshlab Navo ko'chamiz, Komillik ko'chamizda yana Omatli ko'chalarimizni asfalt qilish, betonlashtirish rejalashtirilyapti. Bu ham aholini juda ham xursand qildi. Xalqqa e'tibor kuchaydi. Aholiga juda ham yaxshi sharoitlar yaratib berilyapti. Ko'chalarimiz obod bo'lyapti. Mahallamizda har bir xonadon to'liq gazlashtirilgan. Yaratilgan sharoitlardan juda ham xursandmiz. Shuningdek 2400 nafardan ziyod aholi istiqomat qilayotgan Ahillik mahallasiga ham 3 kilometrdan ziyod ichimlik suvi tarmog'i tortilmoqda. Mahalla hududining o'zida tik quduq uchun suv minorasi tiklanyapti. Ahillik mahallasida 509 ta xonadon, 2484 ta aholi mavjud. Mana shu xonadonlarimizda shu paytgacha bayangda ichimlik suvi, elektr tarmog'i va yo'llarda muammolar bor edi. Rahmat, ichimlik suvi muammosini, elektr muammosini va yo'l muammolarini hal qilib berishyapti. Ikkita suv inshooti to'liq ishga tushsa, barcha xonadonlarimizga ichimlik suvi yetib boradi. Aholini ijtimoiy muhofaza qilish, uning bandligini ta'minlash davlatimiz siyosatining eng ustuvor yo'nalishlaridan biridir.
Xovos tumanidagi yosh tadbirkorlardan biri Bekmirza Eshboyev Oqchangal mahallasida 6 milliard so'm mablag' evaziga yoshlar mehnat guzarini tashkil etdi. Unga respublika ishchi guruhi hamda sektor rahbarlari tomonidan joy ajratishda ham imtiyozli kredit olishda amaliy yordam berilgan. Guzarda ayni kunda 40 nafardan ziyod aholi ishlab kelmoqda. To'liq ishga tushgach yana 100 nafardan ziyod aholi ish bilan ta'minlanadi. Oqchangal mahallasida yoshlar mehnat guzarini tashkil qilganmiz. Shu kechagi kunda 40 kishidan oshiq mahalla fuqarosi bilan jami hisobda 6 milliarddan ziyod pul ketgan. 1 milliard 300 million kredit mablag'imiz mavjud. Bu yerda 2019-yil faoliyat boshlaganimizgacha hali bunaqa narsalar yo'q edi. Xizmat ko'rsatish, ishlab chiqarish, savdo sotib, sartaroshxonamiz bor, mana go'zallik salonimiz bor, qassobxona bor, navoyxona bor, savdo majmuamiz bor. Qurilish mollariga ham, so'ng produktlarga ham, moyka, avtomashina ish stadion, mini futbol, trenajyor zal bor, shlakovod ishlab chiqarish seximiz bor, o'quv kursimiz bor yoshlarga, startup loyihasi bo'yicha ham ko'p, coworking markazi hammasi bor. Ikkinchi qavatimizda joyimiz mavjud, tikuv sexi ochish, xudo xolosa eksport qilinib o'rganilgan, ayollarni ish bilan band qilish, jami hisobda u yerga 76 ayollarni ishga jalb qilish niyatimiz bor, xudo xolosa rejamizda, bu yilgi rejamizda bor. Respublika ishchi guruhi o'rganishlari davomida aholidan ijtimoiy soha obyektlarining holatini yaxshilash hamda qo'shimcha binolar qurish borasida ko'plab murojaatlar bo'lgan edi. Guliston shahrining Namuna mahallasida qurib foydalanishga topshirilgan bolalar bog'chasi ham mazkur o'rganishlar natijasida bo'ldi deyishimiz mumkin. Maktabgacha ta'lim tashkiloti 175 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirda 150 nafar bolajonlar tarbiyalanmoqda. Respublika ishchi guruhiga bo'lganganda biz bog'cha ochish masalasida ularga murojaat qilganmiz. Hozirgi kunda bog'chamiz mana qurib bitkazilib, 1 oy bo'ldi ishga tushganimizga. Bog'chamiz davlat xususiy sherikchiligi asosida qurilgan. Davlat tomonidan bizga 4 milliard kredit ajratilgan, 1% imtiyozli kredit. Bog'chani umumiy loyiha qiymati 6 milliard 700, qolgan 2 milliard 700 o'z mablag'imiz hisobidan amalga oshirilgan. Shuni ta'kidlamoqchi edimki, davlatimiz tomonidan tadbirkorlarga juda ham keng sharoitlar yaratib berilgan. Biz shundan unumli foydalangan holda xususiy bog'chamizni ochdik, kelajakda yana xususiy maktab, xususiy universitet, boshqa ta'lim muassasalarini ochish niyatlarimiz bor. Bino zamonaviy tarzda jihozlangan. Bog'chada 5 guruh bo'lib, 20 nafar ishchi xodim mehnat qilishadi. Guliston shahrining Nurafshon mahallasi aholisi ham ortgani sababli qo'shimcha maktabga ehtiyoj sezildi. Aholi murojaatlariga asosan hududdagi 17-chi sonli maktab hovlisidan qo'shimcha 240 o'rinli binoni qurish ishlari amalga oshirilmoqda. Mana bizni Nurafshon mahallamizni tashkil topganiga 30 yildan oshgan bo'lsa, maktab yo'q edi. 5-6 km uzoqlikdagi maktablarda borib o'qib kelishardi. 2017-yil mana shu mahallamizda 17-chi nomli o'rta maxsus maktab qurib bitkazildi. Va bizni mahallamiz yaqin bo'lgani uchun qo'shni mahallalardan ham kelib o'quvchilar o'qiy boshladi. Mahallamizda o'quvchilar soni ko'payib ketgandan keyin o'quvchilar soniga xonalar yetishmay qoldi. O'rgangan kelgan ishchi guruhlarga biz murojaat qildik. O'sha murojaatimizda kelgan bular buni o'rganib chiqib, haqiqatan ham maktabimizga qo'shimcha yonida bo'sh joy bo'lganligi uchun qursa bo'ladi degan qarorga kelishib, mana investitsiya kiritilib, 270 o'rinli yangi qo'shimcha maktab qurilmoqda. Bundan xalqimiz juda ham minnatdor. Bunyodkorlik ishlari Guliston tumanining Zarbdor mahallasida ham amalga oshirilmoqda. Maktab yonidan qiymati 5 milliard 89 million so'm bo'lgan 240 o'rinli o'quv binosi hamda sportzal bunyod etilmoqda. Mazkur inshootlarni joriy yilning avgust oyida foydalanishga topshirish reja qilingan. Mirzaobod tumanidagi 2-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti ham bir necha yillardan buyon ta'mir talab ahvolda edi. Qolaversa, bola sig'imi kamligidan hudud aholisi bolalar uchun bog'cha izlab ovora edi. Qilingan murojaatlarga asosan hududda 4 milliard 252 million so'm mablag' evaziga 150 o'rinli binoni qurish va ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi.
Mahalla bugun tadbirkorlik rivoji masalasida mas'uliyatli birinchi bo'g'inga aylanmoqda. Boisi tadbirkorlik rivojlansa, mahallada ish o'rni, oilalarda daromad manbai yaratiladi. Bog' Shamol mahallasi Guliston shahridagi obod va farovonligi bilan e'tirofga munosib. Sirdaryo viloyatining ko'pgina hududlarida bo'lgani kabi, Bog' Shamol mahalla ahli ham o'zaro tinch-totuvlikda, havas qilgudek farovon hayot kechirib kelmoqda. Bog' Shamol mahallasida istiqomat qiluvchi bir guruh ayollar imtiyozli kredit evaziga zamonaviy tikuv dastgohlarini xarid qilib, endilikda shogirdlarga chevarchilik hunarini o'rgatib kelmoqda. Mazkur mahallada yashovchi Dilfuza Agatova mohir chevar. Tashabbuskor ayolning mazkur texni tashkil etganiga uzoq yillar bo'lgani yo'q, lekin natijalar salmoqli. Ishbilarmon halol rizq ortidan ro'zg'or tebratish barobarida yon atrofdagilarga ham birdek nafa tegayotganidan mamnun. Chevarchilik qilishimga 20 yillardan oshdi. Mana shu 3-4 yildan buyon mana shu mo'jazgina joyda tikuv sexi ochdim. Va xotin-qizlarga bergan imkoniyatlardan foydalanib, ayol va qizlarni kasb-hunarga tayyorlash, bu hunar o'rgatish bo'yicha chevarchilik qilamiz. Hozirda korxonalarga sifatli bejirim kiyimlar tikib beramiz. Ushbu tikuvchilik sexida ayni kunda maxsus kiyimboshlar tikish yo'lga qo'yilgan bo'lib, mahsulotlarning asosiy qismi ichki bozorga yo'naltirilgan. Mahallada bitta sexning ishlashi natijasida 10 ga yaqin xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi. Bugungi kunda ayollarimizga juda katta imkoniyatlar berib kelinmoqda. Shu jumladan tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yib kelayotgan fuqaromiz tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirib kelmoqda. Fuqaromiz juda ko'pgina ayollar daftarida turgan ayollarni ish bilan band qilib, oilasiga farovonlik olib kelmoqda. Kichik ishlab chiqarish sexida faoliyat yuritayotgan Dilnoza Haydarova ham berilgan imkoniyatlardan oqilona foydalanishga harakat qilmoqda. Ishchilar bir kunda buyurtma asosida 15 tagacha formalar tikib, mijozlarni xursand qilmoqda. Bizani korxonamizda barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Yozda salqin, qishda issiq, buyurtmalar asosida kiyimlar tikyapmiz. Maoshlar vaqtida beriladi. 3 yildan beri tikuvchilik sexida ishlab kelyapman. Yaratilayotgan imkoniyatlardan foydalanib, o'zimizni, oilamizga, ancha hayotimizga farovonlik olib kirdik. Xalqimiz hunar oqar buloq, ilm yonar chiroq deb bejizga aytmagan. Bog' Shamol mahallasida yana bir oila tashabbuskor hamjihatlik asosida mebel ishlab chiqarish faoliyatini yo'lga qo'ydi. Bu intilish orqali mahallasidagi bir necha yigitlarni ish bilan ta'minladi. Mahalla ko'magida mana shu seximiz faoliyatini olib boryapti. Mahallaning birgalikda ya'ni bo'sh bo'lgan yigitlarni bandligini ta'minlash maqsadida yigitlarni ishga olyapmiz, yosh yigitlarni. 42 nafardan oshib yerda umumiy xizmatdagi xodimlar bor. Ularda bo'limlarga bo'lingan eshik sexi, keyin xizmat ko'rsatish sexlari bor. Hamma xodim ish bilan ta'minlangan, bandliklari ta'minlangan, hammasi nima deydi? Yurtga, xalqqa qo'ldan kelgancha shu mebel sohasida o'z hissasini qo'shib kelyapti. Ishlab chiqarilgan hozir mahsulotlarimiz hozircha o'zimiz ichki bozordan ortmayapti. Xudo xolasa, mana shu yilning yakuniga qadar xudo xolasa chetga eksport qilish niyatimiz bor. Hozir Qozog'iston, Qirg'iziston bilan Tojikiston bilan shartnoma imzoladik. Yilning yakunigacha sentyabr oyidan ular bilan shu aloqani boshlaymiz. Odamlarning ko'nglidagi shukronalik va bugunidan minnatdorlik hissi hayot ne'matlariga oddiy va samimiy javobdir. Hozirgi kunda qanaqa mebelga qanaqa xomashyo ketadi, qanaqa materiallar ketadi, bitta mebel chiqib ketish uchun nimalar qilish kerak, hammasi haqida bizda ma'lumotlar bor. Avstriyadan, Italiyadan, hamda Rossiya brendi asosida, Koreya, Xitoy brendi asosida materiallarimiz bor. Bu materiallardan oshxona jihozi, har xil mebellar chiqariladi. Yurtimizda joriy etilgan yoshlar daftari ko'pgina yoshlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlashning yangi mexanizmi sifatida ahamiyatga ega bo'ldi. Mazkur daftarda ro'yxatda turuvchi shijoatli qiz go'zallik salonini ochib, xotin-qizlarga yangi imkoniyatlar yaratdi. Bog' Shamol mahallasidagi go'zallik saloni hamisha mijozlar bilan gavjum. Men bolaligimdan savtiroshlik sohasiga qiziqib kelganman. Bir yildan beri shu yerda ishlayman. 3 oy mun markazida o'qib chiqdim.
Bog'shamol mahallasida obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari ham mahalla faollari bilan birgalikda hamjihatlik asosida olib borilmoqda. Mahallada bir qancha ishlar amalga oshirilmoqdaki, bu kishilar hayotiga yangicha ruh olib kirmoqda. Mahalladagi osoyishtalik va obodlik oilalardagi xotirjamlikni, insonning bugungi kunidan rozilik hissini ifodalaydi. Vatan taraqqiyoti, uning gullab yashnashi, ayniqsa yoshlarimizning bilimdon, ta'lim tarbiyali bo'lib voyaga yetishida mahallaning o'rni beqiyos. Ko'rib turganingizdek, bu kabi qurilish va yangilanishlar tumanning deyarli har bir mahallasida amalga oshirilmoqda. Bularning barchasi xalqimiz turmush tarzining yaxshilanishi hamda inson qadrini ulug'lash uchun xizmat qiladi. Biz mamlakatimiz iqtisodiyoti barqarorligini mustahkamlashdek maqsadimizda sobit turmog'imiz lozim. Shunday ekan, yurtimiz iqtisodiy o'sishini ta'minlaydigan chora-tadbirlarni jadal davom ettiramiz. Zero maqsadimizning tub negizida ham odamlar, ularning manfaati va farovonligi mujassam. Biz esa xuddi shu nuqtada dasturimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.